Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo-Ulug'bek tuman sudida iqtisodiyot sohasidagi jinoyatlar turkumiga kiruvchi firibgarlik, ya'ni aldash yoki ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zganing mulkini yoki o'zganing mulkiga bo'lgan huquqni qo'lga kiritish jinoyatini qasddan sodir etgan kimsaning ishi ko'rib chiqildi. Sudlanuvchi o'zini ijaraga uy topib beruvchi makler sifatida tanishtirib, 21 nafar fuqarodan firibgarlik yo'li bilan turli miqdordagi mablag'larni naqd qoldi. Shuningdek, plastik kartasiga o'tkazish orqali qo'lga kiritgan. Hatto birovning telefon apparatini olib, uni sotib, pullarni o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan. Xo'sh, sud unga qanday hukm chiqardi? Bu haqda batafsil muxbirimiz Dilfuza Esonova sud zalidan xabar qiladi. 22-iyul soat 13:40'da Chilonzordagi 16 kvartalda joylashgan kvartiradan kelishyapmiz. 270 dollar kvartiradan pulini olmoq hozir. Yana 100 dollar qoldi. 36 yoshli sudlanuvchi o'zini internetdagi ommabop saytga yolg'ondan makler deb joylab, ijaraga uy qidirib yurgan fuqarolar unga murojaat etganda, ular bilan uchrashib, 100 dollardan 500 dollargacha bo'lgan pullarini aldab, qo'lga kiritib kelgan. Mana 3 xonali uy uchun 420 dollar beryapman. 420 dollar nozida joylashgan kvartira uchun hozir pul oldim. Kvartira 11-12 iyul kuni bo'shaydi. Sud tergov jarayonlarida ma'lum bo'lishicha, hozirgacha aniqlangan jabrlanuvchilarning soni 21 nafarni tashkil qiladi. Sudlanuvchi fuqarolarni poytaxtning turli manzillardagi kvartiralarni ijaraga olib berishni va'da qilib, kvartira bilan ta'minlamasdan qo'lga kiritgan pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun sarflab yuboradi. O'qish boshlanishidan oldin hamma qatori, shu studentlar qatori uy izlash maqsadida internet orqali bir e'lon ko'rib qoldi qizlar bilan. Keyin men ularga yozdim. 300 dollar deb aytdilar va ular bizdan maklerski, ya'ni 50% narxini olishligini ham aytib o'tdilar. Ular bilan ko'rishganimizdan keyin ular uyni ko'rsata olmasligini aytdilar. 100 dollarni AQSh dollarini berib qolishni so'radilar va bizga uy zarur bo'lganligi uchun berishga majbur bo'ldik. Ishonishga bir haftadan so'ng ularni sahifalar o'chirib yubordilar, ya'ni telegramlarni va telefonlar ham o'chiq bo'ldi. 100 dollar uy gaplashganmiz, keyin 100 dollar makler xizmati. Qanaqa ishonaman dedim. O'zini pasportlarini, dalillarini, keyin video syomka berishni aytdi. Uy egasini gaplashaylik desam, uy egasi shu davlat xodimi, hamma bilan gaplashib ketavermaydi. Faqat men bilan aloqaga bo'lib turadi, men orqali hamma narsa hal bo'ladi dedi. Keyin 8 sentyabr kuni telefon qildim. Telefon o'childi. Telegram qilsam, Telegram udat akkaunt bo'lib ketgan. Nega siz oldindan 400 dollar berdingiz? Endi o'sha vaqtda uylar narxi oshib ketganligi sababli, arzon uy topganligim sababli ishondimda. Muzokaralar chog'ida sudlanuvchi o'z aybiga to'liq iqrorligini aytdi. Parkenskiyda o'zim ofisim bo'lgan. Oldindan ishlaganman bu bilan. Nima uchun bo'lmasa fuqarolarni aldashni boshladingiz? Chunki meni aldab ketishganligidan boshlangan bu narsa. Ular meni oldimga kelishgan, men ularning oldiga borib, bittasidan pul, menga ma'mincha pul bering demaganman. Misol hamma narsa o'zini narxi bilan, o'zini qiymati bilan o'lchanadi. Misol uchun uyda ijaraga olib yurgan odam, uyi qancha turishini biladi misol. Lekin u boshqacha past narx ko'rgandan keyin u yolg'onligini u hammasi bilardi bu odamlar. Bozorda 700 dollarlik yo bo'lmasam 800 dollar turadigan uyni 300 dollar, 400 dollar qo'yilgan. Pushaymonman. Eng qizig'i u muqaddam 3 marotaba firibgarlik jinoyatini sodir etib sudlangan. Qilmishidan o'ziga tegishli xulosa chiqarmay, yana qasddan jinoyat sodir etgan ustasi farang firibgarga nisbatan sud o'z so'zini aytdi. Sudlanuvchi uzr kelsin, 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinishi ta'kidlansin. Sudlanuvchidan jabrlanuvchilar foydasiga 80 million 530 800 miqdorda moddiy zarar undirish belgilansin. Dilfuza Esonova, Abbos Utbosarov, Zamon informatsion tahlili dasturi uchun.